Do'stlar va ko'rguchilar, bizlar bir pahlavoniki javon va ko'proq liglarga ham ishtirok qilgan, turnamentlarga ham ishtirok qilgan. Bulardan ko'proq so'raymizki, qanday bo'ldiki bular shavqi chopandozlik qilibdi va bu dunyo buzkashiga qadam qo'yibdilar. Birinchi borga o'zingizni ma'rifiy qiling. Assalomu alaykum. Mujibullo Pahlavon Tog'ochiman, farzandim Muhammad Rasul Tog'ochi, boshimda shahri Maymana. Biz ham kichiklikdan degan shu o'g'loqqa shavq aloqamiz bor edi. Ota bobodan ot bor, akalarimiz chopgan. Biz ham shularni yo'lini idoma berdik mayda-mayda. Ko'p pul yaxshi, Mujibjon, aytsangiz bo'ladimiki, qanday o'ziz boshqa boylarni otini minasizmi yoki otangizga oti bormilar o'ziz yo o'z otlaringizni minasizmi ko'proq? Yo, o'z ot shaxsimiz bor, o'z otlarimiz chopamiz. Mujibjon, aytsangiz bo'ladimiki, necha yil turnamentlarga ishtirok qildingiz? Men liga shashimi Kobul, liga haftimi Kobulga ishtirok qilganman, ishtirok qilganman. Tashakkur. Mujibjon, aytsangiz bo'ladimiki, qanday bo'ldiki bu buzkashilikka keldingiz va necha yil bo'ladiki ot ustiga minib o'g'loq maydonlariga ishtirok qilasiz? Men ham shu kichiklikdan degan sinoy 9-10dan otga mindik, shavq aloqamiz bor edi. 1-2 yil bo'ladi o'g'loqqa adil rasmiy chopmoqchimiz. Tashakkur. Mujibjon, ko'pi chopandozlar ulgu qaror bergan bir tani maydalikdan. Siz qanday o'zizga qaysi pahlavonni ulgu qaror bergansizki, oyandaga va xayr hanuz ham yaxshi iste'dodingiz bor va ko'proq o'sha pahlavonday o'zingizni omoda qilsangiz? Nomi Xudoborga ustodlar bor, Tavfiq palvon, Samad palvon, shulardan dars olib ketyaptik. Xohlaymiz baxayr inshaalloh shular bilan birga liglarga chopsak. Va Mujibullajon, baynoni oxirin savol, agar biron aytilayotganingiz bizlar ko'rguchilarga bo'lsa, kamroq xizmat sizga. Tashakkur, xayr ko'ring. Ko'ruvchilarga, tojirlarimizga, boylarimizga istaymizki, shu chapandozlarni himoyat qilsinlar. Bu dafa ketdiki, ko'rdingizlar, bir natija durust ololmadik. Himoya bo'lgan yo'q edi, baxayr himoya qilsinlar, bir natija durust ololsak. Tashakkur. Aziz ko'rguchilar, bizlarni guzarishlarimizni idomasi bor Ulusvali Hoji Sabzi Po'sha viloyati Faryobga. Sizlar bizlarni guzarishlarimizni ko'ringlar va sizlar like va subscribe'dan bizlarni yoddan chiqarmanglar va yana bir barnomagacha sizlarni Xudovandi poki beniyozga topshiramiz.